Hammaga assalomu alaykum 5G'chilar. Mana konkursimizdan va nihoyat tugadi. Yellahtar yalpas 10100ning g'olibi mana ukaxonimiz. Mana akkauntlari mana ko'rishlar mumkin. Ukaxon tabriklar qo'yamiz. Mana akkauntida 10100 turibdi. Sizlar bilan birgalikda open case qilib beramiz. Aytgan narsalarni tushirishga harakat qilamiz. Mirshohid olmayapti. 100 sidan tushgan bunga ham bir hozir omadni sinab ko'ramiz. Mana videoni boshladik. Qani Bismillahir Rahmanir Rahim deb boshlaymiz. Bizga birinchi o'rinda Real Pass o'yinida yo'qda. Real Pass olamiz, xudo xolasa. Qani Bismillahir Rahmanir Rahim. Oh, qullo bo'lsin, Kahon. Endi mana o'zingiz ko'tarib olasiz. Qani? Erpingiz 25 bo'libdi, bemalol. Ko'tarib olsangiz bo'ladi. Endi biz mashinani oching deydi. Sizlar bilan skardni ochamiz. Mana qaranglar, ukaxonimiz aytgan birinchisi 63 sidan boshlaymiz. Qani ukam, ukam? Accountingiz omadlimi yo UC omadlimi hosilaymiz. İkinci o'ntaligimiz. Qani? Bitta mashina olur ekanda. Yaxshi. Üçüncü o'ntaligimiz. 10000 UC ga nimalar olamiz? Oy dot. Ha endi. Yo'nani. Boshlaymiz. Qani? Qani? Davay bitta skar chiqib olsin. Bitta. Va, gap yo'q. Yaxshi. Qani bitta. Tuzam bo'lib ketadi bu. Qani garant ochamiz bolalar. Na, garant kamaya bor ekan. Qani bittasi kardi ber endi. Oltim yusi qoldi. Qani. Oltim yusi ya. Bitti bo'pti. Yana bitta ochib ko'raveramiz. Fayda. Shunaqa ham bo'ladimi? Hech menda bo'lmagan deydi. Bunaqachi? Juda boshqacha open case bo'lyapti-da, jigarlar. Boshqacha open case bo'lyapti. Qani? Yana bitta ochib ko'raveramiz-chi. Qani bitta. O'zi vashshi bor, bu skar bor. Bu yet qo'ydi skar bo'lyapti. Yana bitta ochib qo'yaverachi. Qani bitta skar. Voy bala. Shunaqa ya, open case bo'ladimi? Qani garantiyasi hech bo'lmasa bitta. Xuy pilot. To'xtanglar, ne qilamiz? 4400 qoldi. Bunda ham omatimizni sinab ko'raveramiz endi. 10000 dan boshlaveraychi. Nima bo'lar ekan? Yaxshi. Birinchi o'ntaligimiz. Va shuni ochish kerak edi o'zi boshidan. Parashot mana, omad. Birinchisida. Bilasizlar Umurshof Fabji yo bu. Men bilaman, men aytganman shu narsani ochchi degan 10100 ga daq qo'ya narsa ovozi bo'lardi. Men bilasizlar-ku, bilaman. Men aytganman shuni. Yo, skardochin deb bosh to'rtdi. Ikkinchi o'ntaligimiz. Yaxshi.
Çünkü unutalımız. Paraşütten başka ne sabir miydi o bu? İbanam çi. Kana kana. Wow. Ben vremin kana sala topla. Şunu aç kereydi o zaten. Şunu. Vay dot. Böyle yaptı. 3 metre inaltır balamız mı şunda? Gap yok, gap yok. Gap yok. Uğh di. Çek. Go. Yeee, mit kendim de kıyanda bu bola var o. Yaman bola erlikince bu bola. Ana bu masam, ana. Mana. Agar men aytgandek endi bu bola, endi bu bolaga hozir bittaga ya bitta imus olish kerak, ya bitta material olish kerak. Bu arjasi necha ekan endi buni? Oho. Turga ko'tarib qo'yardim ekan arjasini. Mey etkendim tıkayıp onu aç gireydi. Materyalı zor verirdi. Şimdi bunge bitti onu okuyoruz. Çak yetkizim. Şooo. Cep yok. Belli. Yaxshi open case bo'ldi. Men uchun prosta men aytganim qilganda undan ham zo'r open case bo'lardi. Sizlar bilan o'sha PUBG mana g'olibimizga o'sha aytgan narsalarni qilib berdik, 10000 USD tashadik. Mana skardni oching dedi, skardni ochdik. Uni avyemni oching dedi, mana avyemini ham ochdik. Real pass olib bering dedi, mana real passini ham oldik. Mana shuna bo'ladi endi Mirshoy konkurslarda doim qatnashib yuringlar. Yaqinda bir 50 ming, 60 ming USD akkauntga tashab o'zimiz open case qilib beramiz. Shuna konkurslar o'tkazamiz. Unda qali menda juda qilmaymiz endi. Masalan, katta-katta 8 ming 100 USD, 16 ming, 20 ming, 34 ming shuna ketilaveradi. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'ringa shuna katta-katta USD tashab g'oliblarga faqat shu konkurslarimiz xudo xolasa addushi bo'ladi. Sizlar uchun hammasi harakat qilib Paddeşke akıp dursalayın boldu. Sizler bile Mırşo PUBG. Hamadengi kotokan rahmet.